Az yine şikayet koydum. Özümüz danıganlar. Hamaga salom. Sizler bilan yana men Mahliyo. Ve bugün qanaqa video olsam ekan deb ko'p o'ylab o'tiruvdim ve hayolimga keldi. Qaysi bir yulduzni yoki mashhur bir qizlarni makiyajlarini takrorlasam deb o'ylagandim. Va yulduzlarni qarasam, hech kim makiyajini videoga olib ko'rsatmagan ekan. İnternette, YouTube'larda qidirsam, bitta vizajist qizni topdim, Yulduz Rajabova degan. Ko'p foydali va zo'r video olarkanlar, 5 minutli makiyaj videolari bor ekan. Shuni men takrorlashga harakat qilaman. Menimcha qiziqarli chiqsa kerak. Qani ketdik. Ha, aytgancha zagarimga ko'p e'tibor bermaysizlar. Yaqin orada prosta Maldiv orollariga borib keldik. Agar meni Instagramimga podpisatsiya qilgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Videolarni hozir yoqaman YouTube'da va birga ko'rib, mana shu yerda hozir videolari chiqadi. Embryaliz degan krem ishlatadilar. Uy sharoitida hattoki detski krem bilan yuzingizni yumshatsangiz ham bo'ladi. Главныйсы yuzingizni yumshay berish kerak. Men oldindan bu videoni ko'rib chiqdim, chunki nima mahsulot ishlatayotganlarini bilmasdim. Shuning uchun tayyorlanishim kerak edi bu videoga. Har doim kosmetika oladigan magazinim bor. Ulardan so'rasam, Embryaliz kremlari yo'q ekan. Shuning uchun men o'tgan safar esingizdami, dekabrda video oldim. Aloe ishlatsa ham bo'ladi, tonalli krem tagidan deb aytdim. Shuning uchun hozir aloe surtaman. Undan oldin albatta yuzimni tozalab olishim kerak. Sochimni hozir zakolka bilan qistirib orqaga olib olamiz. Paxta diskini tayyorlab qo'yganman. Mana. Va hozir buni tonerga shimdirib olib, yuzimni artib chiqaman. Buni videoda aytib o'tmaganlar, lekin men o'zim uchun qilib qo'yishim kerak, sizlar ham shuna qilib qo'yinglar. Makiyajdan oldin yuzingiz toza bo'lishi shart. Embryaliz kremingiz bo'lmasa, любой boshqa yuzingizni namlantirib, yumshoq qilib beradigan krem ishlatsangiz bo'ladi deb o'tganlar. Hatto detski krem ham ishlatsangiz bo'ladi deb aytganlar. Bu gaplariga qo'shilaman, ammo kremingiz yog'liq bo'lishi kerak emas deb o'ylayman. Endi aloe surtaman. Har doimgidek 2 daqiqa kutamiz krem yuzimiz shimib olishini va qurishini. Ungacha davomini ko'ramiz. Qarasam, rajonlar ba'zan shu yoz oylariga qarab yuzingiz strukturasi o'zgaradi. O'sha hollarda men umuman почти o'sha yuz yumshoqlashtirgichdan foydalanmayman. Hozir mana L'Oréal shu tonallikdan foydalanmoqchiman. Obязательно yozib qoldiraman to'liq nomlarini. Bu juda ham yoqadi menga. To'g'ri, oddiyroq brend lekin manam mana shu tonalli kremdan oldim magazindan. Oldin L'Oréal tonalli kremlarini ishlatmaganman. Hozir bu birinchi martasi va yuzlariga dona-dona qilib surtib chiqotdilar va uni qo'l bilan rastushovka qilotdilar. Men buni arzon tonalli deb hisoblamayman. Bundan ham arzonlari bor. Misol uchun Maybelline ozgina 5-10 ming farq qiladi. L'Oréal ozgina sal narxi teparoq yuradi. Arzon bo'lganda ham bilasan qancha turadi? 70 ming turadi. Qo'l bilan rastushovka qilayotgan ekanlar, men qo'l bilan rastushovka qilmayman, men uchun bu noqulay. Men birinchi qo'limga ozgina shikap qo'ydim. Qo'limga surtaman. Juda ham suyuq ekan tonalli krem va buni endi yuzimga tarqataman.
Mana shunaqa qilib, agar tonalni krem qanaqa qilib surtishni bilmasanglar, alohida video olganman, mana shu yerda chiqadi. Yetmadi, yana olaman. Ko'p surtdilar, yana surtaman. Hamma yog'iga tegish uchun. Va endi buni men beauty blender bilan rastushovka qilaman. Ungacha davomini ko'ramiz. Turlijonni shuni eslatib qo'yaman. Hech qachon o'sha qimmat brendlarni podyogasida ishlatmanglar. Lucha arzon brend olinglar, lekin bilgan mod brendlarni olinglar. Gaplar to'g'ri. Chunki originalni podyogasida bilmaysizlar, bu qatta ishlab chiqarilgan, qatta umuman kim tayyorlagan, uni hech kim unga javob bermaydi. Televiziyadagi bir narsa bo'lib qolsa. Hozir yuz uchun to'xtang. To'xtab turing. Hozir tonalni kremni oxirgacha rastushovka qo'yaylik. To'g'risini aytsam, tonalni krem hozircha menga juda yoqyapti. Chiroyli yotgan, yuzimga juda ham suyuq tonalni krem ekan, hamma yog'ga to'kildi. Akkuratni bo'lib ishlash kerak ekan bu tonalni krem bilan. Endi fiksator sifatida fiksator NYX brendidan ishlatayotgan ekanlar. Men u fiksator topolmadim magazinda. Boshqa fiksatorlari bor ekan. Maybelline brendidan bor ekan. Mana shunaqa. Kechgacha turib berish uchun. Biz ham sepamiz. Men o'ylashimcha fiksatorni makiyaj qilib bo'lgandan keyin sepish kerak deb o'ylagandim. Mayli, aytganlaridek qilamiz. Va buni hozir qurishini kutishimiz kerak. Davomini ko'ramiz. Qo'limdagi yuqini ko'zlarimni tepasiga surib olaman. Senlarim o'sha berish uchun. Endi ko'zlarimga keladigan bo'lsa, ko'zlarimga yuzimni patguncha ko'zlarimga Forever 52 ishlatmoqchiman. Bu Dubayniki, qizajonlar, juda ham menga yoqadi. Unaqa bu ham qimmat emas. Hamyonbop 120 mingcha turadi примерно. Rangi yaltiroq jigarrang ekan. Menda unaqa tenlar yo'q, ham topolmadim unaqa tenlarni. Menda shunga o'xshagan jigarrang va yaltiroq tenlarim bor. Mana shunaqa odnushka deyiladi. Shuni ishlataman. Har kunlik hayotda ishlatib bo'ladi. Agar blesk yoqtirmagan qizlarimiz bo'lsa, aynan bu tenni markalari ham bor. Shuni ishlatsanglar bo'ladi. Aha. Qo'llari bilan surtayotgan ekanlar, mana ham aynan shu tenni qo'lim bilan surtish yaxshi ko'raman, chunki qo'l bilan yaxshiroq surtiladi. Bitta ko'zim tayyor, ikkinchisini surtaman. İkkita ko'zimga ham ten surtdim. Endi davom etamiz. Rastushovka qildik. Endi yuz uchun melanini bronzatorni ishlatmoqchiman. Menda ham bronzator bor, faqat Milani brendidan emas. Yuzlarini mana shu joylariga, iyaklariga va peshonalariga surtayotgan ekanlar. Burnlariga zo'r makiyaj deb hisoblayman. Aha. Biz ham shuni takrorlaymiz. Bronzatorim bor, mana shunaqa. Ayniqsa hozir zagar olganman va bronzator juda ham mos keladi yuzimga. Kisточка bilan mana surtaman. Yana da ham zagareli, mulatka, shokoladka bo'lishimiz uchun ishlatamiz buni. Endi
Ah, labga o'tdilar. To'xting, to'xting. Rumyana surtmadilar. Mana shu bronzer rumyanani o'rnini ham bosib beradi. Qo'lim ketib qotdi-da, mana shu joyimga ham surtmoqchiman. Xo'sh, endi labga. Bu qalamni ham topa olmadim. Xafa bo'lmaysizlar, boshqacha qalam topdim. Miss Thais degan brendidan. Buni ham bilasizlar, ko'pchilik ishlatadi. Arzon qalamlardan biri. Lablarni surtyaptilar. Mana chiroyli qilib hozir lablarimni forma beraman. Mana. Oya qalamni sindirib qo'ydim. Xo'sh, davomini ko'ramiz. Lablarimizni ham chiroyli qilib bo'ldik. Aha, kiprik. Tush oldik. Odatda faqatgina kiprigimni tepa qismini surish yaxshi ko'raman. Xo'p, biz ham faqat tepa qismini surtamiz. Maybelline Snapscara degan tushlarni ishlatyaptilar. Mana shu tush oldim. Mana. Oldin ishlatganman bu tushdan juda zo'r va faqatgina issiq suv bilan yuvsangiz ketadi. Mitsillarni suv shart emas ekan bunga. Navbat qoshlarga keldi va ko'rishim bo'yicha qoshlari permanentni makiyaj qilingan, ishqilib oldindan qoshlari chizilgan ekan. Faqatgina gel bilan surtib tarab qo'yibdilar. Mani qoshlarim terilmagan va ularga forma berish kerak. Xafa bo'lmaysizlar, hozir qalam bilan ozgina forma beraman, keyin gel bilan surtib chiqaman. Gellari xuddi shunaqa ekan, Art Visage brendidan Fix and Care degan. Faqatgina ularniki rangli, meniki prozrachniy. Hozir tez qoshim bo'yab olay. Shuning uchun ham 5 minutlik makiyaj ekan-da, qoshlari pasti tayyor. Men esa qoshimga faqat 5 minut ajratsam kerak. Mana endi gel surtaman. To'g'risini aytsam, qoshlarimni juda yaxshi ko'raman, terilmagan bo'lsa ham. Aynan gel bilan surtib tarab chiqqanimdan keyin juda chiroyli bo'lib qoladi. Va davom etamiz. Menimcha bo'ldi shekilli. Voilà, makiyajimiz tayyor bo'ldi. Tayyor ekan. Bu makiyaji har kuni hayotingizda bir pasta bo'ladigan makiyaj deb hisoblayman. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Yana muhtojlar 17dan 20gacha bo'lgan qizlarimiz uchun juda ham ayni muddat hisoblayman. Kun davomida bemalol 26ga kirgan qizlarcha. Juda oson va yaxshi, chiroyli makiyaj bo'ldi va endi makiyajimni ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Yaxshi chiqdimi? Bu menimcha 5 minutli emas, 10 yoki 15 daqiqali makiyaj bo'lsa kerak, aynan men uchun. Chunki men qoshlarimga ko'proq vaqt ajrataman. Izohlaringizni albatta kutib qolaman va sizningcha 5 minutli makiyaj qanday bo'lishini pastda izohlarda qoldiring. Boshqa insonning makiyajini takrorlashimni xohlasangiz, uni ham pastda izohlarda menga yozib qoldiring. Shu bilan videomiz tugadi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr. O'zimizdan ekanlar. Sizningcha 5 minutli makiyaj qanday bo'lishini yozib qoldiring. Qil.